Hammaga assalomu alaykum, akalar, yaxshimisizlar, bormisizlar, omonmisizlar? Farruh Boynazarov YouTube kanalim a'zolari. Tan jonliklar sog'mi, charchab qolmayapsizlarmi? 204 kishi bor ekan bu YouTube kanalda. O'zi ancha bo'lgandi bu YouTube kanalga videolar qo'ymaganimga. Ikkita telefonim bor. U telefonimga asosan Farruh Yevropaga videolar qo'yayotgandim. Bu YouTube kanalimga ham bir video qo'yay dedim. Ikkita, uchta shorts qo'ydim. Yaxshi video anaqa bo'lib ketdi, просмотр. Qaradim. Jonli obunachilarim haliyam bor ekan. Akalar, joninglar sog'mi, sog'monmisizlar? Meni Farruh Yevropa YouTube kanalimga ham obuna bo'lib qo'yganmisizlar? Kimlar bor? Kimlar meni kuzatyapti? Kommentariyada yozib qoldiringlar. И necha yildan beri, qancha vaqtdan beri kuzatyapsizlar? Shuni ham yozib qoldiringlar. Bundan oldingi Farruh Boynazarov YouTube kanalim bor edi, u o'chib ketdi. Ayrim sabablarga ko'ra. Keyin yana bitta Farruh Boynazarov, buni ochdim. Keyin Farruh Yevropa deb kanal ochganman. U 10 mingtaga yaqin bo'lyapti obunachi. Xudo xohlasa, u kanalimga ham obuna bo'lib qo'yinglar, akalar. Har xil videolar, har xil temalar, mana ish bo'yicha, nima yana vakansiyalar chiqyapti, Yevropaga ketish bo'yicha, masalan, nima yangiliklar bo'lsa, hammasini Farruh Yevropa YouTube kanalimga qo'yib boryapman. Kirib bemalol o'sha yoqdan ko'rishinglar mumkin, akalar. Joninglar sog' bo'lsin, sog'mon bo'linglar. Обязательно подписаться bo'lib qo'yinglar Farruh Yevropa YouTube kanalimga и bu YouTube kanalimga ham. Bu videoni ko'pchilikka yuborib qo'yinglar. Meni izlab qidirib yurganlarga. Shapka kiyganimga e'tibor bermaysizlar. Xona sal sovuqroq edi. Shunga shapka kiygan mana. Hozir mana ko'rishinglar mumkin. Уже Farruh Yevropa YouTube kanalimga yana bitta yangi video загрузка bo'lyapti. Mana qo'yib boryapman. Mana yoqdan ko'rsanglar bo'ladi. Farruh Yevropa. Farruh Yevropa deb yozsanglar chiqib keladi. Mana shu videolarim, qayerga, nima, qanday videolar qo'yganman. Hammasini shundan ko'rib turishinglar mumkin, akalar. Kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Farruh Yevropa kanaliga meni yo'qotib qo'yganlar bo'lsa, shu kanaldan topasizlar. Farruh Yevropa YouTube kanalidan. Bu Farruh Boynazarov YouTube kanalim ham ishlaydi, lekin основной videolarni bunisiga qo'yib boraman, Farruh Yevropaga. Akalar, joninglar sog' bo'lsin. Layklardan bosib turinglar, obuna bo'lib qo'yinglar. Hammaga rahmat. Kommentariy yozib qo'yinglar hammanglar. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar. Mana akalar, YouTube kanalim Farruh Yevropa. Telefonimda ko'rishinglar mumkin, ko'rinyaptimi? Mana yangi video yana загрузка bo'layotgandi. Bu yoqdan kirib mana Farruh Yevropa, mana ko'rishinglar mumkin, akalar. Shu yoqlarga videolarni qo'yib yuboraman mana Farruh Yevropa. Уже xudo xohlasa 10 mingtacha bo'lyapmiz obunachilar soni. Mana. Videolar ko'p, akalar. Yevropalarga, chetlarga chiqqanim bor, har xil mana Germaniyaga ishlaganlarim bor, hamma videolar bor. Shu kanalimga obuna bo'lib qo'yinglar, akalar. Mana shu kanalda meni topasizlar. Aslida mana shu kanalda videolarni, prямой efirlarda olib boraman. Farruh Yevropa deb yozsanglar chiqadi.